hwminor.com. Xotiramga muhrlangan kunlarim, uxlamagan tunlarim. Faqat o'zimga kerak jonimni qora pulladim. Sovrilgan pulloch bor deb vulladim hayron. Hatto shayton ustimdan kulmadi vayron. Lekin obro'yim mana to'kilmadi, jamalab topardim yo'limni. Lekin topilmadi pulsiz obro' topdim, obro'siz pul topdim. Но bilmadim aslida repdan nima topdim, xo'p. Repim tragediya dramatik, kritika NF bilan romantik. Xrestomatiyalarim mana klassik. Istamasdim o'lib ketishini bu motiv. Yo'q endi nazoratim ostida bu standart. Alohida man uchun yaraldi avangard. O'zimni qoidalarim repdan foydalanib cho'qqiga chiqaman, ketmasam maydalanib qilaman tahlil. Uzoq o'tmishimni hammani bezor qildim, hatto yor bo'lmishimni. Ozor berib kimlargadir reper bo'lishimni. Ozori bozori bo'lsam da bilaman o'lishimni. To'liq iste'dod chala topilgan ilm mana sarguzashtim bo'yicha olingan edi film. To'xtovsiz kadrlar, o'zgacha satrlar, o'z rep sohasiga qoniqmagan matnlar, xayoliy battlelar, xayoliy g'alaba. Без plagiatlarga bas kelib talaba. Bema'ni replarga kiritmoqchi yangilik, lekin bu ideya qachongilik yig'ib ol aqlini, o'z rep ahlini repimda aks etadi o'z rep tahlili. Qizig'i yo'q qaysi plagiat qarshi. По-любому o'g'ridan to'g'ri ijod yaxshi. O'ylaganda mantiqdan дешевая tematika, dunyoqarashing go'yo respublika Vatikan. Нафига bunaqa rep, нафига bunaqa rep, нафига жалко. Hammada shunaqa rep. Menga ko'p aytishadi sonidi ko'ldik. Xo'p nima bo'pti? Зато san ketding. Obro'ying past qara, repdan yo'qqa tasqara. Xo'p shu tasqarani rezultatiga qara, sinmadi qara. Ha bo'lganda polapon endi bo'lsa avangard sohasiga soyabon tanomadi hech kim u bo'lsa-da kichkina yashasa bo'lardi. Shahrida tinchgina но. Nimadir unga bermaydi tinchlik, sevgimi, oilami yo qiyinchilikmi nima? Nima sani qiynadi yillab, ayt yoril, yengil tortadi xilla. Hech nimaga e'tibor, nimaga erishasan? Masjidga yugursasan, rep eshitib ketasan, xo'p qaytasan, bir kun o'lib ketasan, go'yo porloq kamikaze kometasan sana. San'atga san fanat, doimo rep yarat, davolamas yara, bo'lsa-da soxtana, atrofim soxtala, hammasi qo'yishadi ko'tarib bo'lmas talab internet личка, to'la maslahat to'la avliyo, yedir yana savollar so'raganda aybi yo'q. Minor, sana zo'ri qabristonda yotibdi. Mana zo'rini значит Xudo yo'qotdi. Balki men ham bugun bor, ertaga yo'q. Oxiratda ko'rishamiz suyganimizda yo'q. Oxiri hisoblashamiz turganda yonma-yon. Qani o'shanda ko'raman so'raganda aybi yo'q. Eyvoh, mayli kutaman fursat, manga to'g'ri yo'l ko'rsat. Mani hafsalam o'lsa, mani sabr kosam to'lsa, keladimi hali davrim, yetadimi mani sabrim? Yo bu shunchaki xayolim, boshqa tur hayotda yo'lim. Koinotga qildim nola, lekin harakatimga havola, bari harakatimga havola. Bari o'zgacha hayotiy nola, bari o'zgachadir bu navola. Yuragimda yo'lni topa ola, samolada kelgan bu sadolar, yuragimda yuviladi dog'lar. Kimlargadir minusim, kimlargadir tekstim, kimlarnidir umuman o'zimdan bezitdim. To'g'ri gaplarimni ko'pchilikka tegizdim, kimlargadir ma'qul shu abstrakt tekstim, kimlargadir yo'q, ularga kerak plagiat. Kim to'g'ri, kim o'g'ri, shunaqada tabiat. Yana bular o'z rep sha'nini ko'tarishamish, mani yo'qotamish, вот детский lar. Shu ham ish. O'z repga man ko'zgu aybi yo'qmi o'z repda plagiatlarni oqlab, yana battar buz repda yuz repda bir ma'no. Ma'nolilar sanoq shunday qoladimi? Bo'pti luzerlarga tasanno. Bilasan oqimdasan, keladi sanga rahmim, qalbingdagi notalarni topolmaysan bor fahmim. Undan ko'ra ke xo'p, yordam beraman, gap yo'q, o'ylamagin hadeb plagiatlardan kayf yo'q. Bo'lmadim man betaraf, bo'pman o'z repga dushman, qo'shilib katta kuch bo'ldi Xudo bergan uyushma. O'z mir major shodlik hammasi juda oddiy. Like dream yorqin fikr hammasi juda oddiy. Hammani o'z tarixi, hammani o'z tarifi, sirli tarifi bor nikimi har bitta harfi. Muzikani nima qilasan, yig'ishtir pul top. Keyinchalik gaplashaman san'atda bo'lsam sulton. O'z repda man vulqon o'ynash matrik ol tashlab qantoqima namunasi bor yaqqol tobeligim yo'q. Erkin ijod bor. Agarda ko'ra olmasang ko'zlaringni chaffol. Qulog'ingni yaffol, bizga qizig'i yo'q. Disosen desingni o'z repda izi yo'q. Вообще qizig'i yo'q, по-любому negativ. Ko'zingni och qarshingda bitta kooperativ. Vatani kooperativ, bu qanaqa negativ gap? G'iybatlarni g'iybatchilar tinglab, hurmatim bir tinglab, ishonish qiyinlab, ishonadi minglab, yana mana tinglab. Mansabparastman, aybim o'zim bilan, har bitta yutug'im faqat so'zim bilan. Nailoj bandaman, sandaqa gunohkor, millatim o'zbek, bo'lmadim nonko'r. Zamonlarga shukur, lekin gohida noshukur. Yoshki bu yuragimda gohida toshku. Koshki bu qatorlarim sig'sa sistemaga, sig'masa unaqada avangard nimaga? O'zimni notalarim o'zgacha yo'l tanladim. So'zlarim, prozalarim o'zimni saltanatim. Do'stimni kam tanladim, ostimni kaltalandim. Endi bo'lsa menda qolgani sitatalarim. Постоянно zerikarli vechna kuz nafasi. Kechagida yodimda Betxoven sonatasi. Kechagina qo'llarimga klavishlar notani. Etyudi Черни, endi shu ham notami? Bu tanish fikrlar, bu yanglish fikrlar. Endi попробуй типа o'tmishini tikla. Miyada ne xayol, yosh bolada xayol. Endi katta minor, gaplari behayo. Aslida pessimist, gaplari pozitiv. Nima bo'lganda ham o'z rapga prototip. Kimlargadir dushman, xavfli asteroid bo'lsa-da odam o'zi sirdosh android типа. Atrofda hammasi aqlli, hammasi odobli, ammo nima qilay? Aqlli bor azon qatlamini qutqar. Как раз kerak edi o'sha tomonlarga yo'qar. Kimlargadir ma'qul shu abstrakt tekstim. Manga ko'p aytishadi sonini ko'rding. Xo'p, nima bo'pti? Sotasan ketding. Nima bo'pti? Любому негатив. Yozing oq naqshingda bendagi berdi. Eyvoh, mayli, kutaman fursat. Manga to'g'ri yo'l ko'rsat. Mani hafsalam o'lsa, mani sabr kosam to'lsa, keladimi hali davrim, yetadimi mani sabrim? Yo bu shunchaki xayolim, boshqa hayotda yo'lim. Koinotga qildim nola, lekin harakatimga havola. Bari harakatimga havola. Bari o'zgacha hayoting nola, bari o'zgachadir bu navola. Yuragimda yo'llar topa ola, samolada kelgan bu sadolar, yuragimda yuviladi dog'lar. Like Dream, yorqin fikr, yorqin jamiyat.